Assalomu alaykum aka-ukalar. Mana hurmatdagi obyektimizda mana bitkizdik, Xudo xolasa. Bu obyektimiz Toshkent viloyati Chinoz tumanida bo'lgan. Ishlarimizga o'zingizlar baho berasizlar. Navbatdagi akalar, navbatdagi obyektimiz g'ubor qilganmiz, stokalarni tepalarimiz konteynerdan Nexan mahsuloti bilan yopib berganmiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga telefon qilaverasizlar. Xizmatlarni o'zimiz andijonlik muhomalalik usta qiladi.